izohlarni o'qib chiqqandan keyin bitta narsani tushundim. Sizlar ko'p gapiradigan odamlarni yomon ko'rarkansizlar. Shuning uchun S22 Plus bilan S22 ni afzalliklari va kamchiliklarini tez-tez aytib o'taman. Xullas, salom, bu Technoplov, men Sadulla Abdullayevman. Intro. Lekin boshlashimizdan oldin o'zingiz bilganingizdek videoga like qo'yib, obuna bo'lib qo'yish kerak. Chunki nega? Chunki shu deb biz rivojlanamiz. Bizni qo'llab-quvvatlang. Xo'p, S22 bilan S22 Plus nima farqi bor deb so'rasangiz, to'g'risini aytganda sizlarga bilinadigan farqdan faqat displeyning hajmi, o'zingiz ko'rib turgandek va batareyaning hajmi bo'ldi. Shaxsan menga S22 ni oddiysi ko'proq yoqdi, chunki kichkinigini qo'limga bemalol sig'adi, haligi chetlari ham qirrali ekanligini butun qo'lim bilan sezib turaman. Men qirrali chetlarni yoqtiraman. Kattasi esa menga sal noqulayroq, chunki bir qo'limdan ushaganimda barmog'im bilan hamma joydan yurg'iza olmayman. Tushib ketish ehtimoliga ega bo'ladi telefon. Yana bitta farqi S22 da ekranning yorug'ligi 1300 nit, S22 Plus da 1750 nit. Unda ham, bunda ham quyoshning tagida turganingizda mana bunaqa bujmayib turib ekranda nima bo'yotganini ko'rgani, harakat qilgani to'g'ri kelmaydi. Ikkalovida ham bemalol hammasi aniq bo'lib turadi quyoshning tagida. Batareya haqida gapirsak, kichkinasida 3700 mAh, kattasida esa 4500 mAh. 3700 mAh kam deyishingiz mumkin, lekin aslida ekranni kichkinaligini inobatga olsak, batareya insof bilan ishlab berish kerak kun mobaynida. O'zi Samsungni menga yoqadigan tarafi shuki, moslamalarga kirib, batareyani qaysi programma eng ko'p sarflayotganini aniqlab olsangiz bo'ladi. Masalan, Telegramni ishlatmayotgan bo'lsangiz ham, u sizni geolokatsiyangizni kuzatib turgan bo'lishi mumkin va shu bilan energiyani sarflayotgan bo'lishi mumkin. Moslamalarga shunda kirasiz, hammasini dietaga o'tkazib qo'yasiz, o'chirib qo'yasiz. Boshqa telefonlarda unaqa qilsa bo'lmaydi, bilishimcha. Bo'ldi. Farq shunda. Kamerasi bir xil, protsessori bir xil, faqat S22 Plus kichkinasidan 120 dollar qimmatroq. Endi hajmi kattaroq, batareya va displey deb ko'proq pul to'lagan tayyormisiz, yo'qmi, u o'zingiz hal qiling uni. Endi kamchiliklarini aytib o'taman, keyin esa afzalliklari. Demak, kamchiliklari. Birinchisi, 45 vatt orqali tez quvvatlash qobiliyati bu yerda mavjud, lekin quvvatlagichni o'zi telefon bilan birga chiqmaydi. Uni alohida sotib olish kerak. Telefon hali ham qimmat segmentda joylashganini inobatga olsak, mijoz sifatida biz sal-pal xafa bo'lib qolishimiz mumkin bu deb. Ikkinchisi, xotirani ko'paytirish uchun qo'shimcha SD kartani o'rnatsa bo'lmaydi bu yerga. O'zi anchadan beri mavjud holat, lekin hali ham ko'ngil rozi bo'lmadi shu o'zgarishlarga. Uchinchisi, o'yinlarni ikkala telefonda yoqib ko'rganimdan keyin taxminan 2-3 daqiqa mobaynida telefonlar qizishni boshladi. Bunaqa tez qizishni boshlaganidan bu telefon bo'lib hozir o'sha o'yinlarni tortmay qolishi mumkin degan taassurot ham paydo bo'lib qoldi bir payt. Hattoki 1-2 marta o'yindan ham otvordim mani. 4-inchisi Galaxy S22 Ultra ni kameralarini ishlatganingizdan keyin buni kameralarga qo'l tekkizish tavsiya etilmaydi, chunki Ultra ni kameralarga o'rganib qolganingizdan keyin u bilan birga chiqqan qolgan S22 Ultra lar ham taxminan o'sha sifat bilan ishlaydi, o'sha sifatni sizga taqdim etadi deb o'ylaysiz, lekin aslida unaqa bo'lmaydi. Yo'q, lekin bularni sifati yomon deb o'ylamanglar, shunchaki Ultra bilan solishtirish kerak emas. 5-inchisi, narxlarni ham kamchilikka kiritsak bo'ladi, chunki S22 950 dollardan boshlanadi, S22 Plus esa taxminan 1070 dollardan boshlanadi O'zbekiston bozorida. Lekin bu narxlar 2022 yil aprel oyida aytilgan, shuning uchun siz videoni ko'rayotgan paytingizda narxlar o'zgargan bo'lishi mumkin. Shuni inobatga oling. Xullas, ozgina qo'shib Ultra'ni ham ovorsa bo'ladi, lekin u faqat menga o'xshagan telefonni qiynab yuradiganlar uchun muhim. Telefonni faqat dizayn va tashqi ko'rinish deb oladiganlar uchun S22 va 22 Plus juda ham ma'qul keladi, chunki baribir chiroyli telefonlar. Endi esa afzalliklari. Birinchisi, Galaxy S22 larning hammasi rostdan ham baquvvat. Qanaqa ma'noda desangiz, qirilishi qiyin. Oldi taraf ham, orqa taraf ham plastmassa bilan emas, shisha bilan qoplangan. Shishaning nomi Gorilla Glass Victus Plus. Boshqa telefonlarga nisbatan orqasi ham, oldi ham cho'ntagingizda kalit, tangalar bilan telefonni ko'tarib yursangiz, ja uncha qirilib ketmaydi. Bilinmaydi ham qirilgan. Va qo'lingiz terlagan paytida uncha dog' qolmaydi ustida. Masalan, Fariz uchun juda ham muhim narsa. Mundoq qo'lini mundoq ushaganingizda shundoq suv qilib qaytarib beradi. Ikkinchisi, S22 larning hammasida adaptiv display o'rnatilgan, ya'ni kerak emas paytda elementlarning qimirlash tezligi 10 Hz ga tushib ketadi, kerak paytda masalan o'yin o'ynayotganingizda yoki video ko'rayotganingizda 120 Hz ga ko'tarilib ketadi yana. Uchinchisi, kameralari oldingi Samsunglarga qaraganda yaxshilandi. Masalan, mexanizmi uncha o'zgarmagan bo'lsa ham, ammo
programmalari, rasmni ishlab chiqaradigan programmalari rivojlangani ancha bilinib turadi. Programma esa rasmning chiroyli va sifatli chiqishiga 60-70% javobgar. Demak, tepasida 12 megapikselli ultra wide kamerasi joylashgan, o'rtasida 50 megapikselli asosiy kamerasi va tagida 10 megapiksellik televik va frontal kamerasi ham 10 megapiksel. S22 bilan S22 Plus ning kameralari bir xil rasmga olishni isbotlab berishim uchun mana marhamat. 1x ga olingan rasm, 3x qilib yaqinlashtirilgan rasm va maksimal darajadagi yaqinlashtirilgan 30x li rasm. Eng qizig'i shuki, selfie kamerasiga 60 fps bilan ultra HD video olsa bo'lar ekan. Selfie kamerasiga. Men buni faqat S22 Ultra da bor deb o'ylardim, lekin mana mana shu kichkina S22 da ham bor ekan shu qobiliyat. Yana bitta afzallik, ammo telefonga tegishli emas, balki sizning moliyaviy hayotingizga tegishlidir. Mana Faris ham masalan yangi telefon olmoqchi, lekin doim yig'ibotgan pulini yoki oshga yoki haligani pariklarga ishlatib qo'yadi. Pulni saqlab, reja tuzib, bu katta xaridlarni amalga oshirishni bilmaydi. Sanoat qurilish bankiga obordim, keyin ortiqcha mablag'ingni mana omonatga qo'yib qo'y deb. Ana shunda bo'lar bo'lmas narsalarga ishlatib qo'ymaysan pulingni. Undan tashqari esa har oy agar ortiqcha puling paydo bo'lib qolsa, depozitingni to'ldirib turasan. Keyin jami qo'ygan pulingdan 18% yiliga foyda sifatida kelib turadi. Jaya zarur bo'lib qolsa, 13 oy mobaynida qisman-qisman yechib tursang bo'ladi pulingni. Hattoki pulingni valyutada ham qo'ysang bo'ladi omonatga. 4% kelib turadi yiliga. Ishlat dedim. Ana yuribdi endi to'g'ri usul bilan pul yig'ib. Agar siz ham qiziqib qolsangiz, omonat bo'yicha havolani videoning tagida qoldirganmiz. Endi telefonga qaytamiz. 4-chi afzallik ranglari ko'zga juda ham yoqimli chiqqan. Men masalan plastmassada qilingan ranglarni juda ham yoqtirmayman. Bu esa shishada bo'lgani uchun juda ham ko'zga boy, sifatli ko'rinadi. Qo'limda hozir qora rangi va to'q yashili mavjud. S22 da ham, 22 Plus da ham ranglari bir xil. Va undan tashqari oq va pushti ranglari bor. 5-chi afzallik, bularning protsessori Exynos 2200 va aslida o'yinlarni juda ham yaxshi tortishi kerak va tortadi ham, ammo ichidagi detallari bir-biriga yaqin joylashganigami bilmayman. O'yinlarni o'ynayotganingizda baribir 1-2 marta kichkina mikro qotishlarni kuzatib borishingiz mumkin. Va masalan 3700 mAh S22 da ja uzoq vaqt mobaynida o'yin o'ynay olmaysiz bari. 6-chi afzallik, Samsung S22 ning hamma modellarida eng zo'r displey o'rnatilgan. Bozordagi rostdan eng zo'r displey AMOLED Dynamic 2X Samsung ning eng oxirgi kashfiyoti. U ranglarni 100% to'g'ri qilib ko'rsatadi. Masalan, eng chuqur qora rangni va eng toza oq rangni ekranga chiqarib beradi. Dynamic AMOLED 2X ning innovatsiyasi o'zi shuki, u baland sifatdagi yorug'lik va ranglarni ta'minlab berayotgan paytda 120 Hz da ishlab tura oladi. Boshqa telefonlar bo'lsa, shunaqa sifatdagi rasmlarni ta'minlab bermoqchi bo'lsa, ja oshib borsa 60 Hz da o'zini ushlab turgani majbur. Xullas, xulosam shuki, bu gamerlar uchun emas, ko'proq rasmga va videoga olishni yoqtiradiganlar uchun apparat. Shaxsan o'zim uchun S22 Ultra ko'proq to'g'ri kelgan bo'lar edi, agar telefonni qiynamoqchi bo'lsam. Aytgancha u haqida ham video qilganmiz, mana mana yoqqa bosib ko'rsangiz bo'ladi. Lekin ko'ngil uchun telefon kerak bo'lganda, mana mana shu kichkina S22 ga tanlovim tushgan bo'lar edi. Hamma asosiy funksiyalari bor va undan buyon ham mavjud. Agar o'zingiz tutmasangiz ham, sovg'a sifatida yuzingizni pastga qaratib qo'ymaydi. Endi bitta savolim bor sizlarga. O'zi telefonlar haqida obzorlar sizlarga qiziq bo'yaptimi, yo'qmi, yoki boshqa texnologiyalarni ko'proq yoritaymi? Izohlarda yozib qoldiring. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Obuna bo'ling, like qo'ying. Xayr.